Marmarino, Ottocento, eng zamonaviy hozir tashqi fasadga ketadigan mahsulotlarni ham ishlab chiqarsangiz bo'ladi, akalar. Bular сухой смесь. Rotband, кафель клей, наливной пол, bir 5 xil mahsulot chiqaradi, retsepti bilan o'rgatib qo'yishadi. Narxlar 2000 dollardan boshlanadi. Asmaster 13 yildan beri akalarimiz faoliyat olib ketishyapti. Hop, har bitta mahsulotga kafolat bor, обучение, qanday tayyorlanadi, nimalar ketadi, hammasini sotib olib ketib ishlatayotganingizdan keyin ham yordam berishaveradi. Sezonni yaxshi o'tkazsang, akalar, bitta shunaqa toychoq kutib turibdi. Niyat qilganlar bo'lsa, tirs tirs etkizib layk bosib qo'yaverasizlar. Xo'p, travertin mahsuloti Ottocento chiqarsangiz ham bo'ladi. Bu 600 kilodan 4 tonnagacha tayyorlab berishadi. Bu 3 tonnalik, akalar. Xo'p, narxlar 2000 dollardan uyog'i sekin ketaveradi. 10 ming dollargacha tayyorlab berishadi. To'liq ichi нержавейка dan bo'ladi. Rangli mahsulot ham behijolat chiqaraverasizlar. Xo'p, suyuq mahsulot, ya'ni emulsiyaga o'xshagan, краска ga o'xshagan narsalar chiqarish uchun 1 tonnaligi bor, 3,5 ming dollar. Bu ham to'liq нержавейка. Narxlar buniki ham 2000 dollardan boshlanadi. Pastdagi raqamga telefon qilib, biz aytsang, yana ham ozgina kelishtiradigan joylari bor.